Mana oldingi safar suygan badringlarimiz ancha o'sib qoldi. Ko'rinishi yaxshi, dog'lari yo'q. Tikanchali badringdan ikkaluvdi. Narsaga e'tibor berish kerak, mana bir tarafdan tirilardi, bir tarafdan suv qo'yilardi, tas ariq, tasni yuradigan joylar. Badringlarimiz ancha katta bo'lgan. Kechga terilyapti. Barglar yulinyapti, kesilyapti. Kunduz kuni terganimiz yo'q, ertalab ham terganimiz yo'q. Har ikki kunda suv qo'yilyapti bunga. Hosillari yaxshi. İkinci, üçüncü terimlar boshlayapmiz. Oddiy. 2 metrlik yog'och. Mana bitta sim tortdik ustiga-yu. İp bilan boylab, simga boylab qo'yibmiz. O'sishlari yaxshi, hosillari mana hozir pastdan hosil berib boryapti. Agar bu yerga turganda o'zi sarg'ayib qurishni boshlardi biz bu vaqtgacha. Yerga zararli bakteriyalar ko'p. Shu qulu 3-4 quloq bo'lganda bitta redamin urib chiqish kerak ekan. Kasallik shu bilan to pishib tugagancha kasallik tegmay ekan. Qarang. Chiroyli bo'lib o'syapti, maskum bo'lib ham yaxshi. Endi hosillarimiz yaxshi. Ama agatadan su quymaslaringizni ikkanda tavsiya qilaman. Tasdan abzatilni su quyiladi, yurib bo'lmaydi agar. Tasdan terlatgan qilib. O'shalaringiz bo'ladi.